Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana bugun 4-yanvar hafta kuniga chorshanba. Biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman saroy qishlog'ida Abdurovjon ukamizning xonadonidan sotiladigan 3 bosh qunachin va bitta buqachamiz bor. Shularni nahnavolan yoritib beraman. Videolarimiz yoqsa albatta like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna olib qo'yasiz. Shunda biz kiritayotgan videolar sizga birinchilardan yetib boradi. Bu masa ko'rib turgan xunajinimizdan boshlaveramiz. Bo'ylari keladigan bo'lsak 1.5 atroflarida 7 oylik xunajinchamiz 4 million 500 narx aytilyapti. Kami bor. Hurmatli obunachilar mana. Hurmatli obunachilar mana buqachamiz. Buqachamiz Черный пёстра ola parodalardan ana holatlari zo'r. 9 oylik hurmatli obunachilar. Narxlari ham arzongina 6 million. Kami bor. Hurmatli obunachilar, vodiy bo'ylab dastavkalari bor. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Aytilgan narxlarda kami bor. 94lik kodi bilan 206 38 28 raqamlariga telefon qilaverasiz. Telefon ekraningizda ham bo'ladi. Bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. So'rab olish sizdan. Bemalol telefon qilib so'ravering. Mana holatlari yaxshi, hammasi sifatli, a'lo darajadagi buqachalar mana. Ko'ring. Yeb ichish sog'liqlariga bir hafta garantiyalari bor. Yeb ichishi, xudo xolasa, kombayn hammasini. Holatlari zo'r. 3-chi nomerdagi mana xunajinimiz gibrid shved o'zimizni mesni parodaga gibrid xunajinimiz. Bo'ylariga keladigan bo'lsak 1 metr oshiqroq 6 oylik xunajinchamiz. Narxlari 4 million 200 narx aytilyapti, kami bor. Mana holatlari yaxshi mana. Eng asosiysi sutga to'ygan variantlaridan hurmatli obunachilar. Sigir qilib yetaliman deganlar uchun ham yaxshi tanlov. Aytilgan narxda kami bor hurmatli obunachilar, so'rab bemalol telefon qilishingiz mumkin. Eng oxiridagi mana shved xunajinchamizga 4 million narx aytilyapti. Bo'ylari 1 metr yuqoriroq holatda 6 oylik. Holatlari yaxshi. Yeb ichi sog'liqlariga hammasiga garantiyasi bor. Hurmatli obunachilar, dastavkasi vodiy bo'ylab yetkazib beriladi. Raqamlar ekraningizda. Telefon qilib bog'lanasiz. Video davomidagi ayrim xato va kamchiliklar uchun uzr so'ragan holatda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Musofirdagi aka-ukalar uchun ham Telegram kanal bor. Bemalol Telegramdan yozishingiz ham mumkin. Hammani chorvasiga Allohim baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hammaga omad.